assalomu alaykum azizlar mazali taomlar kanaliga xush kelibsiz bugun sizlar bilan uydagi bor oddiy masalliqlardan tushlik uchun juda ham mazali bo'lgan taom tayyorlaymiz buning uchun bizga 1 kg mayda yangi kartoshkalar kerak bo'ladi kartoshkamizni po'stloqlarini yaxshilab tozalab olamiz agar sizlarda bunaqa mayda kartoshkalar yo'q bo'lsa oddiy yirik kartoshkalardan foydalansangiz ham bo'ladi toza kartoshkalarni boshqa idishga solib suv quyib tuz va лавровый solamiz olovga qo'yib kartoshkalar pishgunicha qaynatib olamiz agar sizlarda yirik kartoshkalar bo'ladigan bo'lsa 4 ga bo'lib olishingiz kerak bo'ladi endi xohishga ko'ra salat tayyorlab olamiz bizga 2 dona pomidor kerak bo'ladi pomidorni 4 burchak shaklida to'g'rab olamiz sabzavotlarni oilangizni katta kichikligiga qarab ko'paytirsangiz bo'ladi pomidorlarni ham to'g'rab olgandan so'ng boshqa idishga solib olamiz salatga solish uchun ozgina rayhondan foydalandim rayhonni mayda qilib to'g'rab olamiz to'g'ralgan rayhonni esa idishga solib olamiz 2 osh qoshiq oddiy o'simlik yog'ini quyamiz 1 osh qoshiq соевый sоus quyamiz va yaxshilab aralashtirib olamiz buni esa salatimizga qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz kartoshkamiz ham mana qaynab pishib tayyor bo'ldi qaynagan pishgan kartoshkani kattaroq idishga solib olamiz bizga 40 g eritilgan saryog' kerak bo'ladi eritilgan saryog'qa 2 zubchik cчесnokni maydalab solib olamiz ozgina to'g'ralgan ukrop solamiz yaxshilab aralashtirib olamiz agar saryog' yo'q bo'lsa oddiy o'simlik yog'idan foydalansangiz ham bo'ladi endi bu aralashmani qaynatilgan pishgan kartoshkamizga solib olamiz ozgina tuz solib yaxshilab aralashtirib olamiz mana azizlar tushlikka tayyorlagan taomimiz tayyor bo'ldi juda ham mazali bo'ladi albatta sizlar ham tayyorlab ko'ring va mazali taomlar kanalini kuzatishda davom eting hammaga yoqimli ishtaha